Duch kelgan birinchi odamdan so'rang. Quyoshning otashi noayon kimga? Sevgilim, bir marta ko'zimga qarang, nega isbot kerak mening ishqimga? Ayting, koinotning adog'i bormi? Cheksizlik bo'linar necha qismga, nomsiz yulduzlarning sanog'i bormi? Nega isbot kerak mening ishqimga? Aniq narsalarning befoyda bahsi kundek ravshan bo'lsa yetti iqlimga. Kamalak, ko'nglimning ko'kdagi aksi, nega isbot kerak mening ishqimga? Xudoyim, avvaldan rashkingiz bilib, ismingiz bosh harfin bitmish ilkimga. Xulosa chiqaring tomosha qilib, nega isbot kerak mening ishqimga? Ortiga qaytmaydi otilganda o'q, pushaymon bo'lmayman qilgan ishimga. Sizga aytadigan boshqa gapim yo'q, nega isbot kerak mening